Molimizdan zondni olish jarayonida nima chiqar ekan? Aka, qo'yib yuboring. Oho. Aytdimi? Mana bitta, mana paxirga yuk tashimiz. Mana, oho, mana. Ko'ring buni. Oyinchi. Mana aynan simlar, mana yerda miq ham bor, mana miqchani tika qiyinchi. Qani? Qo'lingizga tashlangchi. Ikkita ekanmi? Oho, ana ko'rdingizmi? Aka, sechkaga qo'ying. Metallon bo'lib ketdi, aka. Aytdim, bu molingizda aniq sim bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastki nomer qoldiramiz. Farg'ona Beshariq. Hozir Qoraqo'yli qishlog'idamiz. Kanalga obuna bo'linglar. Shunaqangi qiziqarli videolar chiqarib borishga harakat qilamiz. Hozirgida mana shunday bo'lyapti. Qani, tortingchi. Nechta ekan bitta? Mana. Ikkitami qachon? Ikkita mixi bor ekan. Voy. Mana shunaqa mixlar. Chorvaga ehtiyot bo'linglar. Qarab beringlar.